Noxush xabar. Mitva intahallusi bilan ijod qilib kelgan taniqli blogger Farhod Mannopov 27 yoshda vafot etdi. Kunuz marhumning do'stlaridan olgan ma'lumotga ko'ra, u jarrohlik amaliyotidan keyin 5 martga o'tar kechasi vafot etgan. Eslatib o'tamiz. Instagramda 1 million 100 ming obunachilarga ega bo'lgan Farhod Mannopov o'zining samimiy vaylari bilan ko'plab insonlarga kulgu ulashgan. Obunachilarning mehrini qozongan edi. Bu haqida Kunuz tahririyati ma'lum qildi. Biz ham marhumning oila a'zolariga hamdardlik bildiramiz.